Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Vaqt tun yarmidan oshgan. Rasadxona teran sukutda. Odatdagidek kechasi samoviy holatlarni kuzatib o'tirgan Mavlono Alauddin Ali ibn Muhammad Qushchi bir payt vujudida xiyol noxushlik sezib o'rnidan turdi. Lekin qo'lidagi olatlarni joyiga qo'yib ulgurmagan ham ediki, qayerdadir yuqorida birinchi oshyonada oyoq tovushlari eshitildi. Bu tovushlar rasadxona talabi ilmlarining sharpasiz odimlariga o'xshamas, sipohlarning betakalluf qadamlarini eslatardi. Mavlono sergaklanib, yuqori oshyonaning darchadan kichik o'ymakor eshigiga tikildi. Nim qorong'i rasadxonada yo'g'on va o'ktam ovoz yangradi. Mavlono Ali ibn Muhammad Qushchi hazratlari, Shahriyori Falak iqtidor Mirzo Ulug'bek Ko'ragoniy hazratlari amr etmişlar kim Ko'ksaroyda darhol hozir va nozir bo'lgaysiz. Ali Qushchi kaftini qoshlari ustiga tutib, navkarlarni yaxshiroq ko'rishga urindi. Lekin navkarlar mash'alalarini boshlari uzra baland ushlab turishar, sersoqol yuzlari chala-chulpa ko'rinardi. Bir daqiqa fursat bergaysiz, olatlarni yig'ishtiray dedi Ali Qushchi. G'ara-shira rasadxonada yana boyagi tahdidli ovoz yangradi. Fursat ziq, Mavlono, otlar shay. Navkarlar nag'al qoqilgan og'ir etiklari bilan marmar zinalarni gurs-gurs bosib orqaga chekinishdi. Qo'llaridagi mash'allarning shuvlasi devorlarning tilla suvi yuritilgan naqshlarini bir yalab so'ndi. Rasadxona yana qorong'ilashdi. Faqat shiftdagi tuynukda oppoq yirik yulduzlar g'alati charaqlab turardi. Bu tuynuk shunday yasalgan ediki, pastda o'rnatilgan sutsi faxri sathida samoda sayr etayotgan yulduzlar holati kuzatilib boralar edi. Ali Qushchi kaltagina cho'qqi soqolini tutamlab, bir zum tuynukka tikilib qoldi. O'tgan kuni tong payti ustod Mirzo Ulug'bek rasadxonaga tashrif buyurgan edi. Yulbars terisi yopilgan o'z kursisida o'tirib, tim qora osmonga razm solib, uzoq xayol surdi. Ali Qushchi bilar, bu yil sohibqiron Amir Temur tug'ilgan yildagiday, falak qozisi mushtari bilan Zuhro yulduzlari bir-biriga yaqin kelishi kutilar edi. Ko'ngli notinch Davlatpanoh esa bunga allaqanday umid bog'lar, nimanidir kutar edi. Mana, 1-2 yil bo'ldi. Olis Hirotdan Xoqoni Sayyid atalmish Shohruh Mirzo vafoti to'g'risida mash'um xabar kelganidan buyon Mavarounnahr va Xuroson osmonidagi qora bulutlar arimay qoldi. Taxt va saltanat ishqida yongan Temuriy shahzodalar qilich va tig' charxlashdan qo'llari bo'shamadi. Nihoyat Ulug'bek qilichi o'tkir chiqib, mag'ribdan mashriqqacha qanot yozgan hududsiz saltanat xiyol osoyish topgan edi. Toju taxt valiahti Shahzoda Abdullatov o'z padari buzrukvoriga qarshi shamshir ko'tarib chiqdi. Rajab oyining boshlarida a'lo hazratlari lashkar tortib Jayxun tomon otlanishga majbur bo'ldi. Ammo Davlatpanoh Jayxun bo'ylarida lashkar tortib turganida Dorul mulkda sodir bo'lgan fitnalar uni Samarqandga qaytishga majbur etdi. Mana endi 3-4 kundir kim shaharda vahimali mishmishlar. Go'yo shahzoda lashkarlari Jayxundan o'tib kechga yaqinlashib qolganmish. To'g'ri, o'tgan kuni saharda rasadxonaga kirib kelgan ustod bu to'g'rida so'z ochmadi. Qo'lida usturlab, samoni kuzatib uzoq o'tirdi. So'ng marmar zinaning tik pillapoyalaridan xorg'in odimlab 3-chi oshyonadagi kutubxonaga o'tdi. Chehrasi so'lg'in, xayoli parishon, naqshinkor javonlarga terilgan kitoblarni, salkam 40 yil saltanat tebratib yiqqan nodir qo'lyozmalarini bir-bir ko'zdan kechirdi. Yodiga ustod Qozizoda Rumiy tushdi chamasi, uning riyoziyotini varaqlab uzoq turdi. Keyin bo'ynini xam qilganicha lommim demay bir-bir bosib chiqib ketdi. U hatto Ali Qushchi bilan xayrlashmadi ham. A'lo hazratlarini hovliga kuzatib chiqqan Ali Qushchiga ustod go'yo rasadxona bilan vidolashgani kelganday tuyulib, yuragi zirqirab ketdi.
2 kungacha ustodning mahzun nigohi ko'z oldidan ketmay istirob chekdi. Bir necha bor ko'ksaroyga borishga chog'landi, lekin jur'at eta olmadi. Mana endi ustod o'zlari uni ko'ksaroyga chorlabdilar. Ala qushchi qora duxoba takiyasining ustidan mudarra dastorini o'radi. Egniga yengsiz kimxob nimchasini, uning ustidan oq chakmonini kiydi-da, tik zinalardan yurib yuqoriga chiqa boshladi. Samo artilgan chinniday tiniq, yulduzlar charaqlab turar, lekin shaboni oyi o'z kuchiga kirgan. Tog'dan esayotgan izg'irin ostida daraxtlar daryoday shovullar, keksa tut va sadalar nola chekayotganday chiyillar, g'itillar edi. Ala qushchi hovliga chiqishi bilan o'ng qo'ldagi binodan kimdir lip etib chiqib yo'lini to'sdi. To'xtang ustod, bu navkarlarning murodi ne? Qayga olib ketadir sizni? Ala qushchi suyukli shogirdi Mirab Chalabiyni tanib, uni yelkasidan quchdi. Qo'rqma inim, a'lo hazratlari chaqirib turlar. Tezda qaytaman. Ala qushchi rasadxonaning kalitini Miram Chalabiyga topshirib, hovlidan chiqdi. Navkarlardan biri qorong'ida betoqat deb sinib turgan arg'omoqni ro'para qilib, qo'ltig'idan oldi. Lekin ala qushchi uzangini topib, tipirchilagan otga o'zi sapchib mindi-da, jilovini qo'liga oldi. U qushchi nomini bekorga olmagan, a'lo hazratlari bilan ovga chiqqan paytlarida ne-ne asov tulporlarni jilovlab, bir lahzada o'ziga o'rgatib olardi. Tun sukunatini ot tuyoqlarining dupuri buzdi. Navkarlardan biri oldinda, ikkinchisi yonma-yon ot choptirib borardi. Otliqlar siyobdan o'tib, do'nga chiqqanlarida shohi zinda qabristonining qo'rg'oni va qo'rg'on ortida qator maqbaralarning yuksak gumbazlari ko'rindi. Tun oysiz bo'lsa ham, yulduzlar aks etgan firuza gumbazlari allaqanday ko'kish jilo taratib, g'alati yaltirlab turardi. Qayerdandir olisdan Qusam ibn Abbos dahmasi tomondan tilovat qilayotgan qorining mungli ovozi kelardi. Hazin kuyga o'xshagan bu tovush go'yo boshqa olamdan kelayotgan cheksiz nolaga o'xshar, keksa sadalar ortidagi ulkan qabristonga, qorong'ida haybatli ko'ringan qubbador dahmalarga allaqanday ilohiy ruh baxsh etar, borliq sirli va mudhish tuyulardi. Otliqlar qabristondan o'tib, masjidi jomiga yaqinlashganlarida har joyda gulxan yoqib, davra qurib o'tirgan posbonlar uchradi. Ular ot tuyoqlarining dupurini eshitib, o'rinlaridan sakrab turishar, lekin oldinda borayotgan yasovulning amri bilan yo'lni ochib otliqlarni o'tkazib yuborishardi. Registon oldidagi keng maydon lashkarga to'lib ketgan, sarbozlar daha-daha bo'lishib gulxan yoqib o'tirishardi. Mirzo Ulug'bek madrasasi ro'parasidagi xonaqohlardan zikr tushayotgan qalandarlarning ovozlari baralla eshitilib turardi. Yo Allah do'st, yo Allah haq do'st, yo Allah. Shahar uzra qanot yozgan xavf-xatar sababmi, qalandarlarning jazava bilan hu-hulab zikr tushishlari vahimali tuyular, go'yo ular Allohga hamdu sano o'qimoqda emas, bil'aks kimgadir tahdid qilmoqda edilar. Tor, timli rastalardan keyin chuqur xandaq bilan o'ralgan ko'ksaroyning kungurador devorlari qorong'ida cho'ng qoyaday haybatli tuyuladi. Qala devorlari ortidagi saroy gumbazlari eski daxmalarday vazmin qorayib turar, qala ham ulkan go'ristonni eslatar, go'ristonday sirli va osuda edi. Saroyda milt etgan chiroq ko'rinmas, bu yerda hatto posbonlar ham gulxan yoqishmagan, hamma yoq zimiston edi. Faqat go'ro amirga qaragan maydonga chiqqanlaridagina yo'llarini fonus ushlagan posbonlar to'sishdi. Qorong'ida ularning qalqonlari yaltirab, tug'li nayzalari ko'zga chalindi. Posbonlardan o'tib, ikki yonidagi burchlariga to'p o'rnatilgan baland darvozaxona oldiga borganlarida ularning yo'lini yana qilich yalang'ochlagan sipohlar to'sishdi. Birinchi yasovul karnay qilib o'rab olgan yorlig'ini ko'rsatib, darvozaxonaga kirdi.
Sal o'tmay, qulf va zanjirlarning og'ir sharaqlashi eshitilib, go'ro amarga qaragan ikki tavaqali quyma darvozaning yon eshigi sekin g'ichirlab ochildi. Ichkaridan fonus ushlagan tanish saloqdor chiqdi. Egardan sakrab tushgan alaqushchi birinchi sipohga otining jilovini tutqazib, darvozaxonaga kirdi. Saloqdor fonusini baland ko'targancha ruparadagi eshikni ochib unga yo'l berdi. Baland kungurador devor bilan o'ralib, yuksak burjlarga to'p o'rnatilgan o'rdaday hovlining har joy har joyida tosh fonuslar miltirab turardi. Hovlining so'l tomonida pastqamroq binolar saf tortgan bo'lib, bu devonxona edi. Devonxonaning ortida baland devor bilan to'silgan haram binolari oqarib ko'rinar, o'ng tomonda 2 va 3 oshyonali koshonalarning tillakori gumbazlari yal-yal yonardi. Hovli ham go'ristonday osuda. Faqat yer tagidan allaqanday gurs-gurs ovozlar quloqqa chalinar, aftidan saroy ostidagi yertolalarda aslahasozlar ishlamoqda edi. Saloqdor atrofi archa bilan o'ralgan, o'rtasiga kumush favora o'rnatilgan marmar sarhovuzning yonidan o'tib, baland peshtoqli koshonaga yaqinlashdi. Rahlariga tilla tasma qoqilgan o'ymakor eshikning ikki yonida turgan yasovullarning biri chap dastlik bilan eshikni ochib, ularga yo'l berdi. Ular g'ira-shira tor yo'lakdan o'tib, tilla shamdonlarga terilgan shamlardan charog'on xonaga kirishdi. Tagiga qirmizi turkman gilamlari to'shalgan, devorlari firuzarang sopol parchalar bilan qoplangan bu xonaning to'rida yuqori oshyonaga chiqadigan marmar zina ko'rinardi. Ularni eshikda kutib olgan tund yuzli tanish saroybon ala qushchini yuqoriga boshladi. Ikkinchi oshyonadagi katta tanobiy xona ham bo'm-bo'sh edi. Saroybon ala qushchiga shu yerda kutib turishni imo bilan bildirib, ruparadagi eshikdan a'lo hazratlarining salomxonasiga kirib ketdi. Eshik ochilganda bir zum ustodning asabiylashgan bo'g'iq tovushi eshitilib, eshik yopilishi bilan yana tindi. Ala qushchi xonada yolg'iz qolishi bilan ko'ngli g'alati bo'lib ketdi. Yerga sherozi gilamlar to'shalgan, shiftidagi oltin qandilda behisob shamlar yongan bu keng charog'on xonaning hamma devorlari ustodning ovdagi o'ljalari-yu ov anjomlari bilan bezatilgan edi. Ana, qarshidagi qubbador darchaning tepasiga lal va inju qadalgan quloch yetmas arxar shoxi osilgan. Bu arxarni uzoq yili kuzda Hisor tog'lariga ovga chiqqanlarida ustod o'zi otib olgan, shuning uchun ham hamisha bo'lakcha bir faxr bilan tilga olardilar. Arxar shoxining yonida kamon o'qlari terilgan qizil charm sadoqning ustiga yo'lbars terisi osilgan. Bu yo'lbars Jayxun bo'ylaridan ustod Xuroson yurishidan qaytib kelayotganida otib olingan edi. Olis va sermashaqqat yurishdan toliqqan Davlatpanoh Samarqandga chopar yuborib, ala qushchini Jayxun bo'ylariga chaqirtirib olgan edi. Ala qushchining poyqadami qutlug' bo'lgan, chunki ov paytida tuya bo'yi keladigan qamishzordan nogahon shu yo'lbars chiqib qolib, ustodga hamla qilgan. Shunda kamonini shay qilib yonma-yon borayotgan ala qushchi chap dastlik bilan o'q uzgan. Uning o'qi o'kirib osmonga sapchigan yirtqichning ko'ziga tegib, a'lo hazratlari ison qolgan edi. Shu ustod uni ko'rganda xaloskorim deb hazillashardi. Ala qushchi bu serhasham va serjilo xonani tomosha qilarkan xayoliga bir fikr kelib, ma'yus kulimsirab qo'ydi. Bir mahallar Mirzo Ulug'bekning farmoni bilan bu qasr oliyga ilk bor qadam qo'yganida vujudini shunday zo'r bir hayajon chulg'ab olgan ediki, boyagi marmar hovuzlarning yonidan o'tayotganda oyoqlari qaltirab ketgan edi. Bu ko'rkam, muazzam saroyni sohibqiron atalmish Amir Temur Ko'ragoniy barpo qildirganini, devorlariga tilladan jilo berilgan bu shinam xonalarda olamni titratgan Fotihi Muzaffar istiqomat qilganini
Shu yerda o'tirib, butkul ro'yi zaminni fath etmoq to'g'risida pinxoniy rejalar tuzganini o'ylaganda, vujudini allaqanday muqaddas bir titroq qamrab olgan edi. Hayhot, mana hozir yana o'sha qasri olida, ulug' jahongirning dorul mulkida o'tiribdi. Lekin qalbida na bir qo'rquv bor, na bir hayajon. Faqat dilida teran bir mahzunlik bor. Yo'q, bu mahzunlik sabiylik chog'larida qalbini hayratga solgan bu muazzam qasrlar yemirilayotganidan emas, yo'q, suyukli ustodiga kuyunganidan, uning aziz boshini qora bulutlar o'rab olganiga achinganidan xolos. Nechun shunday bo'ldi? Nechun falakiyot ilmini idrok eta olgan, o'tkir tafakkuri bilan koinot sirlarini ochib, yangi yulduzlar kashf etgan allomalar sarboni taxt va saltanatning bevafoligini idrok eta olmadi? Nechun hamma davri davron, hamma davlat va hamma shoh va fotihlarning tarixini besh qo'liday biladigan bu zukko donishmand toj va hokimiyat hech bir kimsaga vafo qilmaganini tushunmadi? Yoxud tushunsa-da uni tark etishga irodasi yetmadi. Nechun hokimiyat deb atalmish bu soxta shon-shavkatdan voz kechib, butun tafakkuri, o'tkir mushohadasi, butun salohiyatini ilm-fanga, insonni ulug'lovchi ziyo, ma'rifatga baxsh etmadi. Nechun? Eshik ochilib, ala qushchining xayoli bo'lindi. Ichkaridan Shayxulislom Burxoniddinning tanish ingichka ovozi chiyillab eshitildi. As-salotun zillallohu fil arz. On hazratlari shariy sultonimizdir. Bas, sultonimizning farmoni oliylari barchaga amri vojibdir. Uning ovozini bosib g'alag'ovur ko'tarilgan edi. Ustodning xiyol bo'g'iq, o'ktam ovozi yangradi. Bas, farmoni Humoyun amri vojibdir. Amir Sulton Shoh Barlos, siz otliq Xirovul bilan darhol yo'lga chiqqaysiz. Amir Sulton Jondor Tarxon, siz barong'or suvoriylar bilan Xirovul qo'shinlarining ortidan yurgaysiz. Nasib bo'lsa, dovonda uchrashurmiz. Maslahatlar uchun tashakkur. Mashvarat tamom. Eshikda shahar dorug'asi Miron Shoh, uning ketidan qilich va xanjar taqqan amirlar, qizil kimxob to'n kiygan devonbegi bilan saroy mahramlari ko'rindi. Hammaning qovog'i soliq, chehralari tund edi. Zarin to'n kiyib, kamariga oltin bandli shamshir taqqan dorog'a Mironshoh ala qushchiga yer ostidan bir qarab qo'ydi-da, rapidaday keng yuzini teskari burib, marmar pillaboyalarni dukurlatib, pastga tushib ketdi. Sog' sumbati kelishgan, qop-qora soqoli o'ziga juda yarashgan Amir Sulton Jondor Tarxon kumush kamariga osilgan egri qilichini etigiga sharaq-shuruq urib, Mironshohning ketidan shoshildi. Egnilariga qizil, ko'k, yashil movut va kimxob to'n kiyib, qora qunduz telpak va burklarini boshlariga bostirib olgan boshqa amirlar ham nag'al qoqilgan etiklari bilan marmar zinalarni taq-taq bosib pastga tushib ketishdi. Ularning birontasi ham ala qushchi bilan salomlashmadi. Yolg'iz Shayxulislom Burxoniddin bir zum to'xtab, tasbih ushlagan ingichka oppoq barmoqlarini ko'rishgali cho'zdi. Shayxulislom pastga tushib ketgach, xona chuqur sukutga cho'mdi. Hatto salomxonadan ham churq etgan tovush eshitilmas, davlatpanohdan darak yo'q edi. Yo boshiga tushgan tashvish bilan bo'lib, shogirdini chaqirgani yodidan ko'tarildimikan? Xuddi shu payt salomxona eshigi ohista ochilib, ustod ko'rindi. Egnida odatda saroyda kiyib yuradigan zarbof to'n o'rniga ko'k yashil movut chakmon, boshida rasadxonada va madrasada kiyadigan uchli qora duxoba qalpoq, oyog'ida ichiga olmaxon mo'ynasi qoplangan qo'nji keng issiq etik. Ustod ostonada to'xtab, shogirdiga allaqanday sinovchan tikildi. Uning sal to'lishi boshlagan novcha bo'y bastida, misday qoramtir uzunchoq yuzida, qalin qoshlari tagidan tikilib qaragan o'ychan nigohida ham Temuriylarga xos kishini o'ziga rom etuvchi shiddat, ham qandaydir pinxoniy majruhlik bor edi. Ala qushchi unga yaqinlashib, tavoziy bilan salom berdi.
Lekin Mirzo Ulug'bek o'ng qo'lini vazmin ko'tarib, uni to'xtatdi-da, pastdan chiqib kelgan saroybonga yuzlandi. Bakovullar istirohatda emasmi? Siz hazratimning xizmatiga muntazir turlar. Taom va sharob, dedi Mirzo Ulug'bek saroybonning gapini bo'lib. So'ng ala quchini yelkasidan quchib, to'rdagi naqshinkor kursilarga boshladi. Yur o'g'lim, maslahat bor. Mirzo Ulug'bek boshqa paytlarda ham shogirdini o'g'lim deb atardi. Lekin bugun ustodning ovozida, shogirdini quchib so'zlashida bo'lakcha bir mehr, samimiyat, ayni zamonda qandaydir teran g'am andoq sezilib turardi. Ustod ko'zlari yarim yumuq, boshini egib xayolga tolib o'tirardi. Uning cho'zinchoq qora mag'iz yuzi, so'lg'in keng peshonasi va qiyg'ir burnining ikki yonidagi ajinlari quyuqlashgan, zotan butun vujudida katta yalpoq kaftlarining tizzasiga xorg'ingina tashlab o'tirishida chuqur istirob, izhor etish qiyin bo'lgan teran bir mung bor edi. Ala qushchi yuragi zirqirab, tasalli berishga og'iz juflagan ham ediki, Mirzo Ulug'bek xuddi o'z-o'ziga gapirayotganday qilib, Bu tun tushimda ustodni ko'rdim dedi-yu, yana xayolga cho'mdi. Ala qushchi g'alati bo'lib ketdi. Uning ko'z oldiga iliq bahor kuni keldi. Madrasa-i Ulug'bek hovlisining marmar sahniga chin barg yozgan navqiron chinor atrofiga oftobda gul-gul yongan qizil paloslar yozilgan. Eng yaxshi sarpolarini kiyib, yasanib olgan yosh mullavachchalar hayajonda. Bu kun ular davr aflotuni hisoblanmish Mavlono Salohiddin Muso ibn Mahmud Qozizoda Rumiy bilan uchrashib, undan saboq eshitmoq baxtiga musharraf bo'ladilar. Ala qushchi Mavlono Rumiy to'g'risida ko'p g'aroyib rivoyatlar eshitgani uchunmi, yo bu tabarruk zot yaratgan va riyoziyot ilmining murakkab masallarga bag'ishlangan risolalarini mutolaa qilib hayratlanib yurgani uchunmi, hikmat egasini qandaydir basalobat va kalondimog' bir odam deb tasavvur qilgan edi. Aslida esa soch-soqoli oppoq, nimjongina bir cholni ko'rdi. Keksa donishmandning soch soqoligina emas, qosh kipriklari, boshidagi quloqqa o'xshagan uchlik taqiyasi, egnidagi chakmoni hammasi qorday oppoq edi. O'sha iliq bahor kuni Mavlono Qozizoda Rumiy uning peshonasidan o'pgan, Mirzo Ulug'bek esa ko'k saroyga tashrif buyurishini lutfan iltimos qilgan edi. Mana bu voqealarning bo'lganiga qancha yillar o'tdi, qancha suvlar oqib ketdi. Ammo lekin ala qushchi ko'zini bir zum yumsa, hamon keksa allomaning nuroniy chehrasini ko'radi. Peshonasida uning lablarini, yuzida mayin soqolini his etadi. Mirzo Ulug'bek bosh chayqab miyig'ida kulimsirab qo'ydi. Tushimda jannatmakon ustod kaminani qattiq koyidilar. Bu bevafo saltanatni deb ilm-fandan yuz o'girding dedilar. Taxt sohibi bo'laman deb shunday yetuk salohiyatingni juvonmar qilding dedilar. Ala qushchi o'rnida bir tebranib, "Yo Rabbi" deb yubordi. Mirzo Ulug'bek yalt etib unga qaradi. Chuqur botgan o'ychan ko'zlarida savol alomati jilva qildi. "Vale ne'mat ustod af etsinlar" dedi ala qushchi o'ng'aysizlanib. "Va lekin men ham bir ikki soniya muqaddam xuddi shu fikrni ko'nglimdan kechirgan edim." Mirzo Ulug'bek yoqut ko'zli oltin uzuk taqilgan o'rta barmog'i bilan naqshinkor xontaxtani chertgancha yana sukutga toldi. Uning o'siq qoshlari bir-biriga tutashib, o'rtasida chuqur chiziq paydo bo'ldi. Ala qushchi unga tasalli berish o'rniga alamli qalbini battar tig'laganini sezib, o'ng'aysizlanib tomoq qirdi. "Mavlono Ali", dedi Mirzo Ulug'bek ko'zlarini bir nuqtadan uzmay. "Bandayi ojiz Mavaraun Nahrga salkam 40 yil rahnamolik qildim. Nahot bu borada qilgan mehnatim zoyi ketdi deb o'ylaysan. Nahot ilm yo'lida, Mavaraun Nahr osoyishtaligi yo'lida nafim tegmadi degan fikrda sen." Ustodning g'am anduhga to'la ovozi favqulodda titrab ketdi-yu, ala qushchi gustoxlik qilganini sezib, labini tishladi. Ustodning boshida qora bulutlar quyuqlashgan bir paytda bu nozik gapni qo'zg'ab, uning dilini og'ritmoq insofdanmi?
Ali qushchi o'z xatosini tuzatishga shoshildi. Ma'zur ko'rgaysiz ustod, bu borada siz hazratimning qilgan xizmatlari shunday ulug'dirkim, bunga shak shubha yo'qdir. Mirzo Ulug'bek toqatsizlik bilan bosh chayqadi. Kamina bariga tushunaman. Ali, ammo hodisalar silsilasi shundaykim, buni ilm ahli idrok etishdan ojizdir. Fozillar aqli shohlar aqlidan ojiz bo'lganidan emas. Yo'q, bil aks, Haq taolo sizlarga shunday poklik ato etgankim, shohlar hayotining mislsiz razolatini idrok etishdan ojizdirsiz. Mirzo Ulug'bek bo'g'ilib ketayotganday tomog'ini silab, uh tortdi-da, go'yo shogirdi bilan bahslashayotganday qo'l siltab, "Yo'q" deb xitob qildi. "Men saltanatdan ayrilishdan qo'rqmayman. Faqat bu elga 40 yil rahnamolik qilib ortirgan boyligim, madrasa yurasatxonam, nodir xazinam, to'plagan kutubxonam va nihoyat yaratgan asarlarim barchasi paymol bo'lishidan qo'rqaman. Ha, faqat shundan qo'rqaman. Tag'in bir narsadan, kelgusi avlodlar bandayi ojizdan xazar qilmasmi deb qo'rqaman. Mirzo Ulug'bekday koinot sirlarini ochmoqni tilagan, fozillikni da'vo etgan Mavlono, hayhot, oxir oqibat barcha shoh, barcha taxt sohiblariday saltanatni deb o'z pushti kamaridan bo'lgan farzandi bilan toju taxt talashib turdi degan nom qoldirmoqdan qo'rqaman. Mavlono Ali.